Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Siz Futbol olami kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalimizda yangimisiz? Unda hozirroq kanalimizga obuna bo'ling va bizning obunachilarimiz soni shu oy oxirigacha 30 mingta bo'lishiga o'z hissangizni qo'shing. Keyin esa kanalimizda konkurs e'lon qilamiz. Qaytgancha do'stlar, futbol xabarlaridan Telegram kanalimiz orqali ham xabardor bo'lib borishingiz mumkin. Telegram kanalimiz manzili video ostida. Moskva, Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishlari bo'yicha ko'p yillik ish tajribasiga ega Lochin firmasi sizlarga o'z xizmatlarini taklif qiladi. Bizda avtobus, Sprinter hamda yengil mashinalar mavjud. Shuningdek, chegaraga borib kelish, kirdi-chiqdi qilish xizmati ham mavjud. Ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, reyslar narxini va vaqtini bilib oling. Italiyaning Tutto Sport nashri Juventusning Italiya chempionati 1-turda o'rin olgan Parmaga qarshi o'yin uchun taxminiy tarkibini e'lon qildi. Manbaning xabariga ko'ra, Ronaldo Parmaga qarshi o'yinni boshlang'ich tarkibda boshlash uchun tayyor. Avvalroq futbolchi 1-turni o'tkazib yuborish to'g'risida xabarlar tarqalgandi. Barcelona hujumchisi Lionel Messi jarohatidan to'liq qutuldi. Futbolchi allaqachon jamoaning AQShdagi o'yinlarini va La Liganing 1-tur doirasidagi Atletikka qarshi o'yinni o'tkazib yuborgan edi. Argentina va futbolchi bugun umumiy guruhdagi mashg'ulotlarga qo'shiladi. Messi Atletikka qarshi o'yinda ishtirok etishi mumkin edi, ammo jamoa bosh murabbiy Ernesto Valverde tavakkal qilishni xohlamadi. Endilikda jamoaning 2-tur doirasidagi Betisga qarshi o'yinda Luis Suarez ishtirok eta olmaydi. Eslatib o'tamiz, argentinalik yakunlangan mavsum jamoa safida 50 ta maydonga tushib 51 ta gol urgan va 22 ta assistga erishgan. Barcelona PSG forward Neymarni tezroq qo'lga kiritish niyatida. Kataloniyaliklar La Liganing ilk turida Atletikdan uchralgan mag'lubiyatdan so'ng braziliyalik o'yinchini tezroq ortga qaytarishmoqchi. Xabarlarga ko'ra, Neymarning bitimiga Usmon Dembele ham qo'shilishi mumkin. Eslatib o'tamiz, Neymar 2013-2014 yillar davomida Barcelona sharafini himoya qilgan. Neymar yakunlangan mavsum Paris Saint-Germain safida 28 ta maydonga tushib 23 ta gol urishga erishgan edi. Fransiyalik yarim himoyachi Frank Ribery Fiorentinaga o'tishga rozi bo'ldi. Xabek Italiya klubi bilan shaxsiy shartnoma shartlar bo'yicha kelishishga tayyor. Oldinroq futbolchiga Moskvaning Dinamo va Spartak klublari qiziqayotganligi to'g'risida xabarlar tarqalgandi. Ribery yakunlangan mavsum Bavariya safida 38 o'yinda maydonga tushib 7 gol urgan va 4 assistga erishgan. Futbolchi faoliyatini Fransiyaning Boulon klubida boshlagan. U Bavariya va Boulondan tashqari Olimpik, Alias, Brest, Mes, Galatasaray va Marsel kabi jamoalarda ham o'ynagan. Atletico bosh murabbiy Diego Simeone Xetafega qarshi o'yindan keyin quyidagi fikrlarni bildirdi. O'yin haqida: "Biz birinchi bo'limni yaxshi o'tkazdik. Bizda yana gollar urish uchun imkoniyatlar bor edi. Ammo biz Molinaning chetlatilishi va keyinchalik belgilangan penaltidan foyda ko'rmadik." Jo Felix haqida: "Biz uni almashtirishga qaror qildik, ammo unda hammasi yaxshi. U mazkur ligadagi ilk o'yinni o'tkazdi, ayniqsa juda yaxshi himoyalanadigan jamoaga qarshi o'ynash oson emas. Felixda birinchi bo'limda imkoniyatlar bo'lmadi, ammo u bitta harakat bilan qanday qobiliyatga ega ekanligini ko'rsatdi." Kieran Trippier haqida: "U juda yaxshi o'ynadi. Uning pasi ajoyib edi. Qolaversa, bu pas Marota kabi mutaxassisni topdi", dedi Simeone. Turinning Juventus klubi futbolchilari jamoa futbolchisi Paulo Dybala jamoada qolishini istashmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, Dresdenga qarshi kechgan o'yindan so'ng turinliklar futbolchilar argentinalik futbolchini uzoq vaqt olqishlashgan. Eslatib o'tamiz, mazkur bahsda Dybala keksa seniorlarning yagona goliga mualliflik qilgan. Futbolchini PSG o'z safiga qo'shib olmoqchi. Juventus yarim himoyachisi Emre Can Turin klubida qoladigan bo'ldi. Xabarlarga ko'ra, Bavariya Xabekning transferidan voz kechgan. "Bizning jamoamiz allaqachon tayyor holatda. Biz bundan buyog'iga o'zgarishlar qilmaymiz", dedi Menxen klubi prezidenti Uli Hoeness. Emre Can o'tgan yozda Juventusga erkinlik sifatida Liverpooldan o'tgandi. Germaniyalik futbolchi jamoasi tarkibida 37 o'yinda maydonga tushib 4 ta gol urgan va 1 ta assistga erishgan. Manchester United futbolchisi Alexis Sanchez yaqin vaqt ichida Inter a'zosiga aylanadi. Italiya matbuotining xabariga ko'ra, tomonlar futbolchining transfer borasida kelishuvga erishgan. Inter futbolchini 15 million yevroga sotib olish sharti bilan 1 yilga ijaraga oladi. Eslatib o'tamiz, 30 yoshli Sanchez MU safida 2018-yildan buyon to'p suradi. U 45 ta o'yinda maydonga tushib 5 ta gol urgan va 9 ta golga assistentlik qilgan. Ushbu xabarlar bilan videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.